Pandemiya yana avj olib ketdi. Qancha-qancha imkoniyatimiz va bor-bor rezervlarimiz ketyapti. Boshqa yo'limiz yo'q, xalqimizni sog'lig'ini o'ylashimiz kerak. Qancha kerak bo'lsa shuncha beramiz. Mablag'ni ham kurashimizni davom etamiz, lekin yana bir marta shu fursatdan foydalanib, aziz hamyurtlarimga yana bir marta iltimos qilmoqchiman. O'zlaringiz, sog'lig'laringizga o'zlaring mas'ul va javobgarsizlar. Vaksinatsiya, yana bir marta vaksinatsiya. Kechagi aytgan 4 avgustda emas, ertaga kelyapti. Amerikadan 3 million dona vaksina. Har bir viloyat hokimlariga men bugun topshiriq berdim. Vaksinatsiya bo'yicha tizimli nazoratga olasizlar, qattiqqo'llik bilan. Vaksina qilgan bemorni 4 kunda qo'yib yuboryapmiz. Vaksina qilmaganlari juda qiynalyapti. Olimlar ham, ziyolilar ham qilmayapti. Shuni hozir qildirishimiz kerak. Boshqa yo'limiz yo'q. Boshqa dunyoda vaksinasiz uni davosi yo'q. To'g'ri, vaksina qilganlar ham kasal bo'lyapti, lekin yengil kasal bo'lib 3-4 kunda oyoqqa turib ketyapti. Sputnikda o'zimizda chiqarish bo'yicha mana Rossiya rahbarlari bilan gaplashyapmiz. Nimaga? Hozirgi tahlillar shuni ko'rsatyaptiki, bu balo bilan kamida 10 yil kurashimizga to'g'ri keladi. Shunga tayyor bo'lishimiz kerak. 2020 yil 14 martda aytganman. Bu balo bilan kurashishga, yashashga, ishlashga o'rganishimiz kerak. Biz u vaksinani har doim antitelaga qarab, o'zimizning sharoitimizga qarab, qonimizga qarab qilishga majbur bo'lamiz. Bu mana shu hayotimizga kirib kelyapti. Shularni inobatga olib, biz mana shu vaksinani o'zimizda ishlab chiqarishni tashkil qilyapmiz. Albatta, men bitta narsani aytmoqchiman, olimlarimiz o'zimizning vaksinani ham yaqinda vozga beramiz biz. O'zimiz ham ishlayapmiz. Katta mablag' berdik. Olimlarimiz, o'zbek olimlarimiz ishlayapti. Uni ham rivojlantirish bo'yicha katta-katta ishlar qilyapmiz, lekin shu bilan birga hozircha biz mana shu Rossiya va Xitoy vaksinasini o'zimizda ishlab chiqarishdi. Juda katta chora-tadbirlar qilyapmizki, bu o'zimizda O'zbekistonda ishlab chiqariladi va O'zbekistonga har bir viloyatga qancha kerak bo'lsa, shuncha yetkazib berishga biz mas'ul va javobgar bo'lamiz.